Bir kun zerikib o'tirganimda Minecraft odam kelib qoldi va buni qidirish uchun, ya'ni Minecraft topish uchun esa men Play Marketga kirib yozdim. Короче, ovacha bugungi videoda esa biz Minecraftning klonlarini, ya'ni fake'larini o'ynab ko'ramiz. Video boshidan kanalga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'ying. Bizning birinchi o'yinimiz esa Craftsman Games. Bunda kiramiz. Buni avval ham o'zim ham o'ynaganman, chunki zeriksam o'ynardim. Xo'p, obunachilar, bunda ko'rishinglar mumkin, grafika umuman mosir, ko'rib turibsizlar hamma joyini. Bu bloklar aytmasa ham bo'ladi, umuman birga-bir chopilgan. Lekin birgina mana bu yer bloki va boshqa bir ikkita bloklargina almashtirilgan. Mana bu blok menimcha, blok emas bu. Короче, zaborni bir nima. Xo'p, obunachilar, короче, bunga skin ham qo'shsa bo'larkan. Mana o'zimnikini qo'shib qo'yibman. Hozir bu yerdan chiqamiz va mana ko'ryapsizlarmi? O'zimnikini qo'shib qo'yibman. Biz esa ko'p kutib o'tirmay keyingi Minecraftga o'tamiz. Keyingi Minecraft bu Minecraft emas, Minecraft ekan. Bunda ham kiramiz, короче, lekin bunda skin qo'shib bo'lmaydi ekan. Ko'rib turibsizlar, bunda ham mana bu nima edi, короче, atmosfera va mana bu yer blokini qaranglar. Shu ham yer blokimi? Oddiygina 3 tagina rangdan. Nu mayli, boshqa bloklar ham, mana qo'limda tosh blok ham bir qanaqadir mosir. Короче, shunaqa umuman bu Minecraftni o'ynashni tavsiya bermayman. Короче, ko'p odam mana shu Minecraft orqasidan lekin mashhur bo'lib ketyapti. Xo'p, bunda oddiy o'zi ikkitagina skini bo'ladi ekan, o'zi qo'ygan, lekin boshqalari esa oddiy Minecraftdan chopilgan ekan. Bu yerda ham bloklar rasvo, bu nima? Yo'qmi, bu qanaqa blok? Shunaqa blok bormi? O'zgartirilganmi? Yo'qmi, yo'q. Ye, o'rgimchak to'g'ri ekan bu. What? Mayli obunachilar, bunga e'tibor bermaymiz. Biz esa keyingi Minecraftga o'tamiz. Ketdik. Keyingi Minecraftimiz esa World Craft. World Craft yo'qmi, yo'q. Mana bu sun'iy intellektda qilgan ekan rasmi. Nima kirib ko'raylikchi. Tak, bu yerda ya Minecraftmi bu? Yo'qmi, yo'q. Короче, qaytdik. Ya bu yerda multiplayer ham bor ekan. Nu mayli. Xo'p, biz nom yaratamiz. Nomini nima qo'yamiz? Короче, negr qo'yamiz nomini. Bo'ldi, kreativga qo'yamiz, kreativ kerak va bu yerda oddiy randomer bo'laveradi. Yo'qmi, yo'q. Bu ham chopilgan. Bir ikkita joylar chopilgan. What? Shu voy. Mana buni qaranglar. Yo'qmi, yo'q. Shu ham Minecraftmi shu? Yo'qmi, yo'q. Bu bloklarni qaranglar. 50 tachami, 60 tacha bir video deyapman. Bir ana bu bor, короче. Mana bu lavami? Ye, lava shunaqami? What? Oqmayapti-ku. Ya, tushib ketdim bu yerga. Bu qum ekan. Voy. Yo'qmi, yo'q. Bu eng mosir atmosferadagi Minecraft ekan. Buni odam o'ynaydimi yo'qmi bilmadim. Lekin mana bu yotoqni qaranglar, pastlatami? Yo'qmi, yo'q. Ya bu yotoq ham bir mosir ekan. Короче, bu yerga mana bu bitta uy quraylikchi, keyin obunachilar uy qurib ko'ramiz. Bir normalniroq blokdan. O, bu blok yaxshi ekan. Yaxshi bu yer, what the. Xo'p, obunachilar, короче, bu yerdan esa buni buzib tashlaymiz. Survivalda, kreativda emasmanmi? Mayli, mayli. Xo'p, bu yerga ham qo'yamiz. Ya, bu yer qo'yilib ketdi. Короче, men qurolmadim obunachilar, o'zlar kirib ko'rib qurib qo'yinglar. Kim menga tashlaydi qurib video tashlasa, Telegram kanalimda hech nima bermayman. Mana bu tarakni qaranglar. Tak, bu yoqqa ko'ringlar, ochmayapti. Ochmayapti. Ya, bu yer yo'q. Ya, mana bu yo'q ekan. Nariyog'i. Nu, bu yoqda bor ekan. Obunachilar, короче, bu Minecraftni o'ynashni tavsiya bermayman. Hammaga xayr, короче, obunachilar. Sizlar bilan Blaster bo'ldi.